Assalomu alaykum aziz samarqandliklar, assalomu alaykum aziz tomoshabinlar. Samarqand shahrida bayram shukuhi davom etyapti. Ayni damda men Toshkentdaman. Toshkentda ham juda chiroyli bayram bo'lyapti. Mana bu siz ko'rib turgan ko'rgazma Toshkent shahrining eng ilg'or maktablaridan biri. 5-maktab o'quvchilari tomonidan tayyorlangan ko'rgazma. Bu yerga juda ham ko'pchilik tashrif buyuryapti. Keling hozir birgalikda ko'rgazmani tomosha qilamiz. Qo'l bola yasalgan maketlar. Mana bu narsa diqqatimni tortdi. Choynik piyolalar hamda anorlardan mana chiroyli osib qo'yilgan. Joydan ham tasarruf qilingan desam adashmayman. 3-4-sinf o'quvchilarining tayyorlagan narsalari mana bu yerda diqqatimni chekdi. Ovqat juda ko'p ekan. Hozir kelaman. Va menga eng yoqqani tomoshabinlar mana shu bo'ldi. So'ri yerda atlas ko'rpachalar juda ham chiroyli. Yasalgan maketlar umuman ko'z qamashtiradi. Qarang qanaqa chiroyli. Shuningdek tashqarida maktab hovlisida sumalak ham pishirilyapti. Endi solindi nazarimda. Assalomu alaykum, hormanglar. Ana sumalak. Tanaffus paytida o'qituvchilar hamda o'quvchilar chiqib yordamlashyaptimi? Nechida pishadi endi xudo xolasa? Ertaga tayyor bo'ladi. Mana. Chiroyli sumalak. Rahmat, charchamanglar. Assalomu alaykum, bizlar keldik. Ishigingizni tagida oy ko'rdik. O'choqda pul, kamonda pul chiqarib qoling. 5 kun pul, 5 kun bilan bor bog'da, bir anarning ichida chiqib bilan cho'chigizga sig'masa, taqiriga chiqing. Молодец. Sizlar yana bir karra barchangizga Navruz muborak bo'lsin. Qalbingizdagi go'zal tuyg'ular, orzular, niyatlar sizlarni hech qachon tark etmasin. Biz esa 5-maktab ma'muriyatiga o'quvchilarga minnatdorchiligimizni bildirib qolamiz va ularni hamma bilan tabriklaymiz. Yana ulanamiz. Toshkentda yaxshi yangiliklar.